Teatr va kino aktyori Rixsivoy Avazov 1942-yilning 10-yanvar sanasida Janubiy Qozog'istonning Turbat qishlog'ida tug'ilgan. Ushbu aktyor asli Toshkentlik bo'lib, ota-onasi Qozog'istonga mehmondorchilikka borgan vaqtda dunyoga kelgan. Qahramonimiz bolalik chog'larida jurnalist bo'lishni orzu qilgan va maktabni tamomlagach shu sohada tahsil olish uchun oliygohga hujjat topshirgan, lekin imtihonlardan o'ta olmagan. Keyinchalik u Alisher Navoiy nomidagi opera va balet teatrida sahna ishchisi bo'lib ishlagan. Rixsivoy Avazov bu teatrda ishlash bilan birga Toshkent teatr va rassomchilik san'ati oliygohining drama va kino aktyorligi fakultetida kechki bo'limda tahsil olgan. Oliygohdagi o'qishni yakunlab 1965-yildan hozirgi O'zbek Milliy Akademik Drama Teatrida faoliyat yuritgan. Aktyor ushbu teatrda umrining oxirigacha ishlagan va sahnada Oltin devor, Sohibqiron Amir Temur, Abu Rayhon Beruniy hamda O'tgan kunlar kabi 30 dan oshiq spektakllarda unutilmas obrazlar yaratgan. Rixsivoy Avazov tomoshabinlarga asosan Otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvidagi rollari bilan tanilgan. Shuningdek, xalqimiz bu aktyorni Alisher Navoiy videofilmidagi G'iyosiddin, Boburdagi Ahmad Tanbal hamda Girdobdagi Qo'shmoqov obrazlari bilan ham yaxshi bilishadi. Bulardan tashqari aktyor ijodi davomida dublyaj sohasida ham ko'p yillar faoliyat yuritgan va yuzlab film hamda seriallar dublyajida qatnashgan. Rixsivoy Avazov san'at sohasidagi uzoq yillik xizmatlari sabab 2000-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan mukofotlangan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida qisqacha. Rixsivoy Avazov 1969-yilda Rozaxon ismli ayol bilan oila qurgan. Ular turmushlari davomida 3 o'g'il farzandli bo'lishgan. Aktyorning farzandlari orasida o'zi kabi san'atkor chiqmagan bo'lsa-da, kenja kelini Ma'mura Avazova hozirda Toshkent shahar madaniyat uyi qoshidagi Nodira begim nomli ansamblda xonanda va rahbar sifatida faoliyat yuritadi. Xalqimizning sevimli aktyorlaridan biri bo'lgan Rixsivoy Avazov 2013-yil 26-fevral kuni 71 yoshida olamdan o'tgan. Ushbu san'atkor hozirda hayot bo'lmasa-da, o'zining unutilmas obrazlari bilan tomoshabinlar qalbida mangu yashaydi. Aziz tomoshabinlar, kanalimizga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni ham unutmang.